Uzakta yurgan musofirlarimizni dilidagi so'zlar vatanni, onasini, bolasini sog'inganlarning dil nolasi, sog'inch. Vatan quchog'ingda erkalanib o'sgandim, jannatni his etgandim chaman bog'ingda, tentirab gadodek kuyar dilim firoqda, tug'ishganlar afsus ko'zdan yiroqda. Dilda sog'inch, g'am, anduhdan ko'zlarimda nam, taqdiryot ellarga sochgan ekan nasibam. To'lib ketgan ichim qancha ohu nolaga, mehrim ham notanish uzum tuqqan bolaga. Mehrim ham notanish uzum tuqqan bolamga. Bolam sensiz aql g'ushdan ozganlarim rost. Vatan bir siqim tuprog'ing to'tiyodir rost. Nafis balosidan qiynaldi shirin jonim. Turmushning mushlari qaynatar tanda qonim. Bolam yig'lab talpinadi olis uzoqdan. Chiqolmayman o'zim qozgan tubsiz tuzoqdan. Tirnab sizni qalbingizni yetkazdim ozor. G'am anduhda yashayapman sizsiz xoru nochor. Sig'may ketyapman shunday keng jahona. Ne qasding bor edi aylandim men yamona. Ildizingga bog'langandir bu g'arib jonim. To'kayapman dardlarim, ishda ko'p armonim. Zanjirband qo'llarim dilginamni ezadi. Hayollarim samolarda olam kezadi. Tilaklarim osmonlarda aylasin parvoz. Olamni cho'lg'asin mehr muhabbatli soz. Mayli dunyo turguncha bo'lgaysiz sog' omon. Ba'zan eslab turing, bo'lsak-da bizlar yomon. Bitmagan ishlarim, ishda armon o'zimga. Armonim qolmas, tuprog'ing bossam yuzimga. Gir aylanib chiqsam agar bu keng jahonni, topolmasman sendayn aziz mehribonni. Vatandan uzoqda yurganlarga sabr, toqat, sog'lik, salomatlik tilayman.